Jigar qotib qolganda uy sharoitida bepulini aytaman. 200 gramm arpani olasiz, 2 litr suvga solasiz, xohlang 3 litrga soling. Yarim soat, 1 soat xohlagancha qaynating. Quyuq holatga kelsin. Quyuq kiselga o'xshab qoladi. Oxirida qoqigulni tomiri. Qoqigulni tomiri. Bir osh qoshiq, ya'ni oxirida bir 15 minut qolganda. Tushundingiz, xullas? Solasiz, 1 soat qaynatasiz past olovda, keyin oxirida bir 15 minut qoqigulni tomiri. Bir osh qoshiqmi, ikki osh qoshiqmi taylang, hop deng. Tayladingiz? Sachratqini tomirini oling. Bozor to'la. Arzon suv tekin. Nima qilasizlar pulliga olib? Nima qilsa, oy arzimaydi. Xalqim 500 mingga arzimaydi torpeda. Ishoning, man sizlarga aytyapman. Arzimaydi deganim nima? Pul xarajat qilib o'tirmang, baraka topkurlar. Bepul usulini aytaman sizga. Soldingiz sachratqini. Undan ham bir osh qoshiq soling. Qanchalik qaynatma achchiq bo'lsa shuncha yaxshi. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, bir ikki osh qoshiq barbaris ham soling, hop deng. Soldingiz, 15 minut qaynating. Tushundingizmi? Undan keyin masalan 1,5 litr, 1 litr bo'lib qoladi deylik-a, o'sha narsa. 1 soat qaynatdingiz-ku. O'shani hammasini blenderga soling. Aylantiring ichiga olov, maydalansin. Suzib oling keyin. O'shani iching 150-200 grammdan erta, обед, kechqurun. Ishoning, oshqozon, ichak faoliyat, talog'ingiz, jigaringiz yaxshi bo'ladi. Ishoning, ozasiz ham, жировой gepatozingiz ham ketadi. Sizga bepul. Oy qiling, baraka topkur. Qarang. Arzimas pul bo'ladi. Mana Bayon tabib bor, qayerlardadir, bozorlarda. Bozorlarda ham bor. Любой joydan toping. Qiling shuni. Agar yo'q, tayyor kerak desangiz, ey, Chudo detoks ko'zini chiqarib yuboradi. Ishoning, ko'zini o'yib yuboradi. Onajon deb yuboradi. Oshqozon, ichak faoliyatingiz, jigarlaringiz. Onajon rahmat deb yuboradi. Xo'p deng. Men sizga bepul usullarni aytyapman, baraka top. Xalqim, xalqim, pul xarajat qilmang, pul xarajat qilmang. Bepulini ko'ring. Endi boyagi narsalarga pul xarajat qilasiz. Tushundingizmi? Jigaringiz rahmat deb yuboradi.